2016 yıl avgustun sonki kunlari Toshkentdagi hokimiyat koridorlarida nimalar yuz bergani hanuz qorong'u. Islom Karimov o'lim to'shagida yotarkan O'zbekistonda hokimiyat o'tish jarayoniga doir barcha eng muhim qarorlar tor doirada va yopiq eshiklar ortida olingan deb ishoniladi. O'tgan 5 yil davomida O'zbekiston tashqi dunyoga ochilgani haqidagi gap-so'zlarga qaramasdan mamlakatdagi hokimiyatning tabiati o'zgarmas, yopiqligicha qolmoqda. ...2016 yılının 8 sentyabr günü Oliy Majlis palatalari favqulodda qo'shma sessiyaga yig'ilarkan deputat va senatorlarga allaqachon olib bo'lingan qarorni ma'qullash qolgan edi xolos. Ularning aksariyat ko'pchiligi bu qarordan mutlaq bexabar bo'lgani Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayevning yaqinda mahalliy matbuotga bergan intervyusidan anglashiladi. Qo'shma majlis boshlangandan keyin bizda ham mavhumlik bor edi. Nima bo'lishi haqida aniq tasavvurimiz yo'q edi. Zaldagilarning bir qismi Senat raisi Nig'matilla Yo'ldoshev qonundan kelib chiqib vakolatni o'z zimmasiga oladi deb o'ylayotgandi. Ikkinchi variant o'sha vaqtda bosh vazir lavozimida ishlagan Shavkat Mirziyoyev edi. Uchinchi variant sifatida to'g'risi bosh vazir o'rinbosarlari taxmin qilingandi. O'sha vaqtdagi moliya vaziri Rustam Azimov ham bo'larmikan degan masalani 1-2 deputatlar pichirlashib muhokama qilganmiz. Ko'rilgani kabi vaqtinchalik prezident nomzodini ma'qullash muammo emasdi, ammo rasmiyatchilik saqlanish kerak edi. Konstitutsiyaning 96-moddasida prezident o'z vazifalarini bajara olmay qolganda kelasi 3 oyda mamlakatda nimalar sodir bo'lishi kerakligi aniq tiniq yozib qo'yilgandi. O'zbekiston Respublikasining amaldagi prezidenti o'z vazifalarini bajara olmaydigan holatlarda uning vazifa va vakolatlari vaqtincha O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati raisining zimmasiga yuklatiladi. Bunda 3 oy muddat ichida O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi to'g'risidagi qonunga to'liq muvofiq holda mamlakat prezidenti saylovi o'tkaziladi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 96-modda. Majlis boshlangach Senat raisi nutq so'zladi va bu vazifani bajarish menga og'irlik qiladi, men xohlamayman degan ma'noda gapirdi. Uning ma'ruzasi yakuniga yetib boryapti. Biz esa endi kim vaqtincha prezident bo'ladi deb o'ylanib o'tiribmiz. Har xil variantlar kela boshladi. O'nlab tavsiyalardan so'ng deputatlarda ham Shavkat Mirziyoyev nomzodiga nisbatan tasavvur shakllangan. O'shanda bu kishining tarjimai holi haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lgandik. Hurmatli parlament a'zolari. Konstitutsiyamizning 96-moddasiga muvofiq. Ammo Qonunchilik palatasining eng faol deputati ham, o'sha paytdagi mahalliy matbuot ham bu vaqtga kelib, deputatlar qarshisida nutq so'zlayotgan odam 54 yashar Nig'matilla Yo'ldoshev faqat Senat raisigina emas, ayni paytda vaqtincha prezident vazifasini bajaruvchi ham ekani haqida lom-mim demaydi. Umuman, hozirgi bosh prokuror Nig'matilla Yo'ldoshev Islom Karimovning o'limi e'lon qilingan 2-sentyabrdan e'tiboran konstitutsiyaga muvofiq vaqtincha prezident vazifasini bajarishga kirishgani haqidagi rasmiy qayd hozirgacha na mahalliy matbuot va na biron hujjatda uchraydi. Ammo Rossiya prezidentining rasmiy veb-saytida prezident Putin O'zbekistonning vaqtincha prezidenti vazifasini bajaruvchi Nig'matilla Yo'ldoshev nomiga 2016 yil 2-sentyabr kuni yo'llagan telegramma matni hali ham bor. Vladimir Putin O'zbekiston prezidenti Islom Karimovning vafoti munosabati bilan vaqtincha O'zbekiston Respublikasi prezidenti vazifasini bajaruvchi Nig'matilla Yo'ldoshevga hamdardlik bildirdi. Ammo oradan 4 kun o'tib, 6-sentyabr kuni Islom Karimov vafoti munosabati bilan ta'ziya izhor qilish uchun Samarqandga tashrif buyurgan Putinni o'zi rasmiy telegramma yuborgan. Vaqtincha prezident emas, balki bo'lajak prezident, bosh vazir Shavkat Mirziyoyev kutib oldi. Yuqoridagilarni inobatga olib, O'zbekiston Respublikasi prezidentining vazifa va vakolatlarini O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri Shavkat Miromonovich Mirziyoyev zimmasiga vaqtincha yuklash to'g'risidagi taklifimni qo'llab-quvvatlashingizni
so'rayman. Oradan 2 kun o'tib, Senat bosh vazir Shavkat Mirziyoyev nomzodini vaqtincha prezidentlikka tasdiqladi. Buning uchun o'zbek qonunshunoslarga Senat raisining boshqaruvda tajribasiz ekanini aytib, vaqtincha prezident vazifasini o'zidan soqit qilish haqidagi iltimosnomasi kifoya qildi. Men mehnat faoliyatim davomida asosan prokuratura va adliya organlarida ishlaganman. Biroq davlat hokimiyati va boshqaruvning boshqa idoralardagi rahbarlik lavozimlarida yetarli tajribaga ega emasman. 1.5 yil mobaynida Senat raisi lavozimida orttirgan tajribam mamlakatning siyosiy, ijtimoiy va iqtisodiy rivojlanishiga, jamoat xavfsizligini ta'minlashga doir muhim masalalarni hal etish uchun yetarli emas deb o'ylayman. Spikerlar nutqida konstitutsiyaning 96-bandi qayta va qayta iqtibos qilindi. Mana shu iltimosni qondirish mumkinmi, yo'qmi degan tabiiy savol tug'iladi. Mana shunday qaror qabul qilish uchun bizda huquqiy konstitutsiyaviy asoslar bormi? Men yurist sifatida aytmoqchimanki, mana shunday asoslar bor. Birinchi mana shunday asos bu konstitutsiyamizning 81-moddasini 9-qismiga muvofiq hamda Oliy Majlisning qonunchilik palatasi to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun. Ammo asosiy qonunning boshqa, xususan 93-moddasini hech kim eslamadi. O'zbekiston Respublikasining prezidenti ushbu konstitutsiya va O'zbekiston Respublikasining qonunlarida nazarda tutilgan boshqa vakolatlarni amalga oshiradi. Prezident o'z vakolatlarini bajarishni davlat idoralariga yoki mansabdor shaxslarga topshirishga haqli emas. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasining 93-moddasi 25-bandi. Что такое государственный переворот? Davlat to'ntarishi nima degani? Davlat to'ntarishi bir davlatda amalda bo'lib turgan konstitutsiya va huquqiy normalarni buzgan holda hokimiyatni o'zgartirishdir. Ya'ni Islom Karimovning o'limidan keyin vaqtincha prezident vazifasini bajargan janob Yo'ldoshev konstitutsiyaning 93-moddasi 25-bandiga ko'ra o'z vakolatlarini boshqa davlat organlariga ham mansabdor shaxslarga ham o'tkazish huquqiga ega emas edi. Ya'ni amalda sodir bo'lgan narsa davlat to'ntarishidir. Произошёл государственный переворот. Ammo Toshkent rasmiylari Karimov o'limidan so'ng mamlakat davlat to'ntarishi yoqasiga kelib qolgani haqidagi farazlar va konstitutsiya oyoq osti qilingani borasidagi tanqidlarni rad etishadi. Absolutno blizko. Ya sam bul tagda. Mutlaqo yaqin emas. Men o'zim o'sha yerda edim. Men o'shanda Senatda ishlardim. O'ylaymanki, o'sha kezlarda ham hammaga tushunarli bo'lgan. Bu yerda unaqa keskin harakatlar bo'lmaydi. Hammasi tabiiy yo'l bilan o'zaro muloqotlar asosida hal qilinishini hamma bilgan. U yoqda mustaqillik maydoni hududida unaqa tortishuvlar bo'lmagan. Boshidanoq hammasi biz uchun kunday ma'lum edi. Обсуждали, и в общем-то с самого начала всё было предсказуемо. Tahlilchilar Shavkat Mirziyoyevning hokimiyatiga kelishi O'zbekistonda Karimov davrida shakllangan siyosiy elita, mahalliy klanlar va guruhlar o'rtasidagi murosa, murakkab kelishuvlarning natijasi deb ishonadilar. Dunyodagi eng repressiv va avtoritar rejimlardan biriga asos solgan Islom Karimovning o'limi uzoq vaqt davomida O'zbekiston va mintaqada ehtimoliy beqarorlik omillaridan biri sifatida ko'rib kelingan. Ammo bu kutishlar o'zini oqlamadi. Ularning o'rnini hokimiyat jilovini tezda qo'lga olgan 59 yashar bosh vazir Shavkat Mirziyoyev prezidentligidan nima kutish mumkinligi haqidagi savollar egalladi. Hech narsa oxirgi 13 yil davomida Prezident Karimovning soyasida qolib kelgan Mirziyoyevning boshqaruv uslubi o'tmishdoshinikidan biron bir shaklda farq qilishiga ishora qilmayotgandi. Shavkat Mirziyoyev Jizzaxni juda qattiq qo'llik bilan boshqardi. Yoshgina bu yigitda bunchalik g'azabnok shiddat qaydan kelgan ekan deyishardi o'sha payt katta yoshdagi odamlar. Mening fikrimcha u Jizzaxga hokim bo'lishni poytaxtdan, saroydan haydalish deb tushungan. Kuzatishimcha hozir prezident Shavkat Mirziyoyev ayni Jizzaxda qo'llagan usulini butun respublika viloyatlarida qo'llayapti. Bugun barcha viloyatlarning hokimlari oldiga kim dardini aytib kelsa, o'sha fuqaroni bitta tadbirkorga bog'lab qo'yishyapti. Bu narsa tadbirkorga yoqadimi, yo'qmi, hech kim xavotirga solmaydi.
Bajarasan, bu bo'lsa qora ro'yxatga tushasan. Hokim Mirziyoyev va prezident Mirziyoyev o'rtasidagi farq ancha katta. Hokim Mirziyoyev prokuraturadan o'sha paytdagi SMBdan qo'rqardi. U yaqinda buni eslarman. Hokimlik paytimda prokurorlar meni qonim ichgan dedi. Prezident Mirziyoyev bugun hech qaysi idoradan qo'rqmaydi. Zotan o'sha qo'rqinchli idoralarning rahbarlarini uni o'zi tayinlayapti. Bu esa juda katta va dahshatli bir qudrat. O'tmishdagi Mirziyoyevdan farqli, bu safar jamoatchilik qarshi chiqqan Mirziyoyev kutilmaganda islohotlar haqida gapirayotgan edi. 13 yil davomida Karimovning bosh vazir lavozimida ishlagan odamning islohot va'dalari mamlakat ichkarisi va tashqarisida ehtiyotkorlik bilan qarshilandi. Ayni paytda hokimiyat davomiyligi haqida gapirayotgan Mirziyoyev o'zini Karimov merosidan masofalashga qaratilgan qadamlarni tashladi. Karimov qamoqxonalardagi bir qator siyosiy mahkumlarni ozod qildi, qo'shnilar bilan chegaralarni ochdi, diniy erkinliklarni kengaytirish haqida mujda berdi. Karimov davrida siyosiy repressiyalar uchun mas'ul ko'rilgan xavfsizlik xizmatlari va huquq-tartibot idoralarini ayovsiz tanqid qildi. Matbuot Karimov boshqaruv davrida muhokama qilish mumkin bo'lmagan mavzu va muammolarni ko'tara boshladi. Bu muammolardan ba'zilari oxirgi marta Mixail Gorbachevning qayta qurish yillarida matbuot yuzini ko'rgan edi. Bu paytda Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston tarixidagi eng liberal va nisbatan mustaqil parlament deputati edi. O'zbekiston mustaqilligini e'lon qilgan bu parlamentning ko'pgina a'zolari Mirziyoyevdan farqli keyinroq deputatlik mandatdan mahrum qilindi, qamaldi yoki ta'qiblardan qochib O'zbekistonni tark etdi. Mirziyoyev o'sha paytda sanoq komissiyasining raisi edi. Hisobotlarni aytib turardi, ya'ni kimga qancha ovoz berildi, kimga qancha qarshi ovoz berildi deb. Jumladan prezident Karimov saylangan paytda u chiqib juda shiddat bilan e'lon qilgan, hamma bir ovozdan saylab yubordi deb. Lekin unday emas edi, chunki o'sha paytda Mirziyoyev o'zi ham guvoh Karimovga qarshi anchagina deputatlar bor edi. Mirziyoyev o'sha nimani parlamentda haligacha unutmagan ekan. Bir necha yig'ilishlarda aytib yubordi, eslaringizdami, mana shu zalda qanaqangi g'alag'avurlar bo'lgan degan gaplarni aytdi. Demakki, esida qolgan. Aks taqdirda u bugungi parlamentni erkin saylatar edi. Bunga yo'l bermadi. Hamma deputatlar ro'yxatdan saylandilar. Demak, o'sha qo'rquv bor. Juda kuchli qo'rquv bu. Ya'ni ertaga menga ham mana shunday chiqib, ular keskin savollarni aytsa, nima qilaman degan qo'rquv. Endi albatta qisman qanaqadir erkinliklar berilyapti. Karimov davrida ham ba'zi davrlarda xuddi mana shunday qisman erkinliklar berilgan matbuotga, lekin keyin tortib olingan. Shavkat Mirziyoyev o'z chiqishlarida siyosiy tarjimai holiga oid ba'zi voqealarga to'xtaldi. Ularda ko'pincha sobiq hokim va bosh vazirning mamlakatning Karimov davridagi qudratli maxsus xizmatlari MXX bilan ziddiyat haqida so'z boradi. To есть shunday tayinlanganki, soat 10 ta kam 10 da kortej keladi, prezident keladi, Iron prezidenti bilan haykalda kallasi bo'lmaydi, shu bilan Mirziyoyevni ham kallasi ketadi degan. Ammo Mirziyoyev tilidan yangragan va uning o'z talqinidagi bu voqealar haqida jamoatchilikka boshqa tafsilotlar ma'lum emas. Mirziyoyev prezident bo'lgach, ayrim sobiq MXX generallari va mulozimlarga qarshi ilgari surilgan davlatga xiyonat to'g'risidagi ayblovlar siyosiy yoki hokimiyat uchun kurashdagi ziddiyatning bir qismi deb ko'riladi. Hozirga qadar bu kabi ayblovlar va prezident Mirziyoyevning kadrlar o'zgarishi, hokimiyatning Karimovdan Mirziyoyevga o'tishida qudrat brokerlari rolini o'ynagan deb ishoniladigan shaxslarni chetlab o'tdi. Tanqidchilarga ko'ra, Mirziyoyev Karimovning og'ir siyosiy merosdan qutulish sari ayrim qadamlar qo'ygan bo'lishi mumkin. Ammo Karimov yaratgan siyosiy tuzumni butunlay isloq qilish haqida so'z bormayapti. Mirziyoyev ikkinchi va konstitutsiyaga muvofiq so'nggi muddatga saylanayotgan muxolifat va siyosiy raqobatsiz joriy prezident saylovlari buning yaqqol dalilidir. Tahlilchilarga ko'ra, Karimovdan keyin boshqaruvni qo'lga olgan Shavkat Mirziyoyev
birinchi prezidentlik muddati davomida islohot va'dalari bilan o'z hokimiyatining legitimlik bazasini kengaytirish ko'rindi. Ammo hokimiyat legitimligi saylovlarga tayanmaydigan O'zbekistonda bu va'dalarning amalga oshgan yoki oshmagani joriy saylov natijalari hamda Mirziyoyevning hokimiyatdagi umriga ta'sir ko'rsatmaydi.